Anchadan beri sizlarga ko'rsatmayaptim narsalarimni. Hozir video anchadan beri olmayaptim, chunki o'qishdoq eman va imtihonlarga borib tayyorlanib, o'shanga video olishga vaqt bo'lmadi. Kelganda 5-10 minut qarab ketyotgandim hamma hayvonlarimga. Mana. Hozircha nechta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ta bo'ldi. Hammasida чётко ishlashyapti. Menimcha, ichini ochib ko'rishga telefon ushlab turgan narsalar yo'q. Akam kelsa, ochib ko'ramiz. Bittasi va biz o'tgan shanba yangi asalari olib keldik. Yana ikkinchi bilmadim, kashf qo'ydi. Hozir oppa qilib ko'taramiz. Cho'tka olib turamiz. Bu, короче, eski yashik bo'lgani uchun shunaqa qilib olinadi.